Alaykum, assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar. Abu Sahiydan прямой Astana, Pavlodar, Karagandaga reyslarimiz qo'yildi, akalar. Kimda kim shunday ishonchli avtobuslarda, спальный avtobuslarda ketmoqchi va kelmoqchi bo'lsa, ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Mana, joylarimiz bittalik, hammaga bitta bittalik o'rindiqlar, oilaviylarga orqada sharoitlarimiz bor, to'rttalik спальный lar. Har reysda borib kelganda, mana, bolishlari hamma yo'g'i alishib, yangi qo'yiladi, yangi solinadi. Birov yotganda birov yotmaydi. Mana, ko'rishinglar mumkin, kengina. Mana, ko'rsatingda, qaranglar, mana, yotib olib, oyoq cho'zib olib, bemalol ketasizlar. Hech qanaqa bir qiyinchilik bo'lib, haligi qisilib ketmaysizlar. Konditsioner, Wi-Fi, televizor, mana, orqada sharoitlarimiz zo'r. Ko'rsating, keling, oyoqlarda. Mana, oilaviylarga ikki kishilik, ikki kishilik места larimiz ham bor. Mana, ikki kishi o'tib olib ketsa ham bo'ladi, hech qanaqa qiynalmaydi, bemalol ketsa bo'ladi. To'rttalik места ligimiz ham bor. Kimda kim shunday ishonchli avtobuslar kerak bo'lsa, har kuni kechki Abu Sahiydan 17:00 da yuradi. Ekrandagi nomerlarga telefon qilib, joy bron qilishinglar mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.